assalomu alaykum kanalimiz obundoshlari sizlar bilan yusubboy yoqubov sanshan ekspress kanali admini bu galgi videomizda sizlarga yetti ming to'qqiz yuz sakson bitta kanalni chiqarish videosini chiqargandim bundan oldin mana shu yuqoridagi videoni ko'rishni maslahat beraman endi shu kanallarni обновления ya, ya'ni agarda siz ko'rsata olma ya'ni ichii настройkasini tuza olmagan bo'lsangiz yoki bo'lmasa kodini kirgizganinizda загрузка berib turgan bo'lsa yoki obunachilar soni ko'paygan bo'lsa bu video aynan siz uchun buning uchun videoni to'liq ravishda tomosha qilishni maslahat beraman bu kanallarni ko'rish uchun endi birinchi navbatda siz telegram kanalimga kirasiz telegram kanalimni nomi sunshine express deb nomlanadi xuddi mana shunday qilib поиск berasiz endi mana shu ilovani qidirasiz ilovani nomi ott premium player deb nomlangan xuddi mana shu nom bilan to'liq ravishda katta harflar bilan yozasizda поиск beradigan joyga kanalimnin ilovani topasiz va o'rnatasiz ilova faqat super funksiyali tv bokslarda ba'zi kuchli smart televizorlarda ya'ni ellik besh dyum va undan katta televizorlarda ishlaydi va deyarli barcha smartfonlarda ishlaydi shuni e'tibor bering agarda sizda ishlamasa boshqa ilovalardan foydalanishingizni maslahat beraman play marketdan mana bu sскачать qilib olgan ott playerga tushmaydi ilovani o'rnatasiz va ilovani ichiga kirasiz ilovani ichiga kirganingizda sizda mana shunaqa ekran chiqadi ya'ni mobile ya'ni televizorni mana shu ilovani televizorga o'rnatdingizmi yoki telefonga o'rnatdingizmi siz o'shani tanlashingiz kerak tv yoki mobile telefonga o'rnatgan bo'lsangiz mobile ya'ni mobili deganni tanlaysiz televizorga o'rnatgan bo'lsangiz tv degan bo'limni tanlaysiz ya'ni ishlatish oson bo'lishi uchun yana bir ma'lumotni aytib o'tay shu e, yerda ya'ni agarda siz tv boxlarga o'rnatgan bo'lsangiz va tv boksni mishka orqali yoki iromish yoki ya беспроводный ya'ni simsiz mishka ya orqali boshqarayotgan bo'lsangiz e, mobile degan versiyani tanlab tv bokslarda bemalol osonroq boshqarishingiz mumkin agarda sizda super funksiyali tv box yoki pristavka olgan bo'lsangiz agararda sizda unaqa qurilma yo'q bo'lsa bunaqa bepul narsalarni xudo xohlasa tez test tez taslab turamiz bizdan tv boks xarid qilish orqali siz mana shu ilovalardan xohlagan birini o'rnatib bemalol ishlatib borishingiz mumkin buning uchun bizga murojaat qiling endi keyingi bo'limga o'tish uchun pastda o'ng tarafda siлка bor shuni bosasiz yoki o'ng knopkani bossansiz keyingi bo'limga o'tadi endi keyingi bo'limda sizda mana shunaqa yozuv chiqadi ya'ni would you like to give permission to store date ya'ni tarjima qilsak bu gapni ma'lumotlarni saqlashga ruxsat bermoqchimisiz deb so'rayapti bu yerda yes degan knopkani bosasiz ya'ni bo'limni tanlaysiz ya'ni qa ma'lumotlarni saqlashga ruxsat beraman degan bo'limni tanlashingiz kerak bo'ladi bundan oldingi videomizda siz kodni umuman boshqa kod kirgizgan edingiz endi u kodni kirgizmaysiz bu boshqa umuman boshqa kod ya'ni undan oldingi videomizdagi kodda obunachilar soni yaxshigina ko'p edi shuning uchun bu kodni ya'ni yangi login va parolni sizlarga chiqarishga qaror qildim kanallar soni deyarli bir xil lekin bu kod agarda siz avvalgi kodni kiritmay buni kirgiizgan bo'lsangiz bu umuman qotmasdan ishlashini ta'minlab beradigan yangi login va parol login va parolni ham yozib <laughs> bo'lgandan so'ng pastda login degan knopkani bosasiz keyin ozgina internet tezligingizdan kelib chiqqan holatda загрузка qiladi загрузка qilib bo'lgandan so'ng ekranda kino nomlari pastda bo'limlar ya'ni pоиск beradigan joyi live tv ya'ni televideniya kanallari va kino bo'limlari va hokazo boshqa bo'limlar chiqadi siz kanalar ui ko'rmoqchi bo'lsangiz live tv ya'ni live tv degan knopkani bosasiz va shu yerdan o'zingizga yoqqan bo'limni tanlab bemalol kanallarni tanlab tomosha qilishingiz mumkin bu ilovani ishlashi uchun şey sizga o'n besh yigirma megabayt internet tezligi kamida kerak bo'ladi ilova vaqtincha ishlaydi işte doimiy ravishda ishlamaydi shuni alohida e'tibor berib o'tishingizni so'rab qolaman ilova ish faoliyati qachon to'xtaydi ilovani ichiga ma'lum bir miqdorda insonlar ya'ni odamlar qurilmalar ulangandan so'ng ish faoliyati to'xtaydi ilova ilova sizga manzur kelgan bo'lsa videoga layk like bosing kanalimizga obuna bo'ling kommentariyada qaysi qurilmada ishlatgan bo'lsangiz bemalol kommentariyada yozib qoldirishni unutmang agarda ilovalarni o'zgartirish ya'ni bir ilovada bor bo'lgan kanallar boshqa ilovada topolmasangiz pulli playlistlarni sotib oling bizdan va bitta ilova orqali barcha kanallarni arxiv funksiyasi bilan ya'ni o'tib ketgan передача ham tomosha qilish imkoniyatini qo'lga kiritishingiz mumkin oylik to'lovi yigirma besh ming so'mlik varianti bor o'ttiz ming so'mligi bor o'ttiz besh ming so'mliki bor kanallar ro'yxati bir ming to'rt yuz bir ming besh yuz ikki ming besh yuz kanallardan iborat sog' bo'ling salomat bo'ling